Rossiyada 11 nafar o'zbekistonlik zaharlanish oqibatida kasalxonaga yotqizildi. Hurmatli tomoshabinlar, ushbu video rolik maksimal darajada tarqalishi uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Rossiyaning Volgograd viloyati Vikovskiy tumanida 11 nafar o'zbekistonlik zaharlanish oqibatida kasalxonaga yotqizildi. Bu haqda viloyat sog'liqni saqlash qo'mitasiga tayanib TASS xabar berdi. Ma'lum qilinishicha 2 nafar bemor Volsk shahridagi Volgograd viloyatidagi yuqumli kasalliklar shifoxonasiga yuborilgan. Yana 9 kishi o'tkir gastroenterokolit dastlabki tashxisi bilan Vikovskiy markaziy tuman kasalxonasida davolanishni davom ettirmoqda. Vikovskiy markaziy tuman kasalxonasiga zaharlanish alomatlari bilan 18 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan 11 nafar o'zbekistonlik fuqarolar yetkazildi. Bugungi kunda ularning ahvoli qoniqarli deb baholanmoqda. Biroq bemorlar tahlil natijalari olmagunicha shifokorlar nazoratida bo'ladi, deyiladi qo'mita xabarida.